Kıtırlama degiler. Biz bugünden dasturçilikte boşlagan hamkasblarimizga HTML tegiden başlayalımız. Bu HTML tegi bu strainsani aldınam kursat bitti. Strainsani bizge öşe kanaka halattaligini kursat bir uçı asasi amir. Asasan HTML görünüşteki buyruklarını şekillendirir. Kendi halatta. Sizge kaysa rayın kere bosa o şey rayın şekillendirir bir adı. Sizge kaysa video kere bosa o şey videoda hohlegen usulizde kursat bir adı. Albatta CSS kodlar orkali. HTML'de kendi sazdat kılamız. Total Commander'a giremez. Novi tahta in dir taçke hatta me le HTML faili sazda tıldık ve bunun içige bronta narsa deb yozishimiz kerak. HTML'ligini TIFF failidan bilamiz. TIFF failda HTML yozilgan bo'ladi. Nima uchun index deb yozdik? Index asos bo'lib, u ko'plab o'sha asosiy sahifani ko'rsatib beruvchi asosiy nom, ya'ni doraza nom ligi nima desam bo'ladi. Uyga kirish uchun darvozani ochib kirasiz. Bunga ham saytni ham asosiysiga o'tish uchun o'sha index HTML ichidagi ko'rinishlarni o'qib, undan keyin kirasiz. Demakki, asosiy fayl bu index HTML. Ya'ni domen nomini yozadigan bo'lsak, site.ru drop index html qilsak, agar site.ru deb yozsak, index html'i ko'rsatib bera oladi. Endi index html'ni o'zgartirish uchun biz notepad plus+ni tortib olishimiz kerak va ustunovka qilishimiz kerak. Internetdan endi text holatda ham o'zgartirsangiz bo'ladi, lekin sizga qulayligi yo'q. Text varianti. Endi yozamiz. No te plus+ skachat na paket. Bu hamma dasturlarda rekordovat qilishga yordam beradi. Va birinchida turgan saytga kiramiz. Stop portal .com. Bu yerde sal qiyinroq ekan boshqa saytdan tortdi, ofisialni saytidan notepad plus domen var. Mana bu ofisialni sayti ve oxirgi versiyasi. Bizi kompyuterimizi razdeli netçi bo'lishini oldin bilishimiz kerak. Onun için bu stiy dizamız kompyuterini svoyste kılamız. Demek razdeli 64 ekan. 64 razdeli programmanı tortamız. Yani domain var 64 bit. Installer dizamız. Ve skeçet buluşunu kütüp duramız. Yani programı hem skeçet oldu. Yani bunu üstüne keklamız. Zapusk. Ruski. Dale.
Qayerga o'rnataman deb so'rayapti. Dali. Chiqib qo'yamiz. Biz o'rnatib bo'lganimiz uchun shunday yozuv chiqdi. Bu o'rnatilib bo'lgandan keyin shu holatda ko'rinadi. Notepad plus plus. Bu text redaktor o'sha text holatdagi fayllarni o'zgartiruvchi fayl. Har qanday fayl ko'rinishdagi har qanday fayl ko'rinishdagi har qanday fayl ko'rinishdagi text holatidagi o'zgartiriladigan fayllarni o'zgartiradi. Masalan, index.html. Yazamız ve sahra etkilerimiz. Browser orkalik görəmiz. Yazgan sözümüz bana bu ekranda bu burçakıda çıktı. index.html web görünüşteki fail bolu bu biz kliyatken bizi o'zgartirish kiritayotgan holatlardagi ko'rinishlarni turli xil sazdat qiladi va bundan tashqari HTML tagilar orqali ko'rinishlarni o'zgartiriladi. Aslida bu pustoy ekran bo'lib, biz bu ekranga xohlagan narsani qo'yish imkoniyatini beradi. Bu index.html'de umuman HTML ko'rinishdagi faylda PHP orqali xohlagan holatga olib kelish imkoniyati bor. Masalan, kunuzda misol qilib aytdi, bu kunuz orqali kunuz PHP orqali index.html ko'rinishdagi holatini xohlagan holatda ko'rsatib bergan. Bir joydan fayl yuklanadi va u faylda chiroyli qilib shakllantirib odam uchun udobniy holatga keltirib o'sha o'qishi, ishlatishi, ko'rinishi, rasmlarda har xil holati, index o'sha index emas, umuman index, indexdan tashqari o'sha boshqa nom bilan nomlangan nuqta html faylni ichida shakllantirsa bo'ladi. Biz keyingi darslarda dasturchilikning keyingi darslarida o'tamiz. Tagilarni o'rganib bo'lganimizdan keyin siz PHP orqali index.html ochmasdan turib HTML ko'rinishidagi fayllarni sazdat qilish imkoniyatini beradi. Biz qisqacha o'sha Notepad++ va text-to-document fayllarda izmenit qilishni qisqacha o'rgandik va bu izmenit qilish yoki bo'lmasa ichiga yozish bu Notepad++ dan osonroq bo'ladi. Men shuni tavsiya qilaman. Ko'plab usullari bor. Agar veb-site brulyer, veb-site studiya shunaqa programmalar bor. Bu programmalarda o'zlari tayyor yozib beradi. Bu narsa odamda dangasalikka olib keladi. Siz ichkaridagi kodni qana yozilganini va qanday qilsa qanday holatda kelganligini oxirigacha obora olmaysiz.